Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'rguvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Dunyo Uyg'ur qurultiyi raisi Dolqunaysa Kanadada o'tkazilgan xalifakis xalqaro bexatarlik munbiriga qatnashdi. Xitoy jasusi Avstraliya hukumatidan panohlik tiladi. Ahmad Ahad Qibrosda o'tkazilgan rasm ko'rgazmasida kumush oshqush mukofotiga erishdi. Eron namoyishlarning orqasida Saudiya Arabistonining qo'li borligini ilgari surmoqda. Tövəndə dehqonlar xabarlarimizdan təfsili məzmunlarda bo'lsin. Dünya Uyghur Qurultiyining raisi Dolqunaysa 22 noyabrdan boshlab Kanadada o'tkazilgan xalifakis xalqaro bexatarlik munbiriga qatnashgan. Har yili bir qatim ochilgan mazkur yig'inga 80 dan ortiq davlatlarning birinchi ministri, tashqi ishlar ministri, yuqori darajalik amaldorlar va siyosiylar qatnashadigan bo'lib, Dünya Uyghur Qurultiyining raisi Dolqunaysa taklif bilan qatnashib, ba'zi davlatlarning harbiy amaldorlari bilan ko'rishdi. Dolqunaysa Amerika sohil bexatarlik qo'mondoni, Deniz Armiya generali Karl Scholtes, Polsha armiyasi bosh shtab boshlig'i Rajmond Anderzejza qatorliqlar bilan ko'rishdi va ular bilan Sharq Turkiston va Uyg'urlar haqida fikr almashtirdi. noyabr kuni Xitoy uchun josuslik qiladiganligi e'tirof qilingan Wang Lechin Xitoy hukumatining boshqa davlatlarda qanday josuslik harakati olib boradiganligini Avstraliya istixborot tashkilotiga amaliy dalil isbot va muhim bo'lgan maxfiy hujjatlarni topshirish orqali siyosiy panohlik tilagan. Wang Lechin Xitoy yuqori darajalik askari istixborot a'zolarining Hong Kong, Tayvan va Avstraliyada siyosiy harakatlarga aralashish uchun olib berayotgan mablag' manbasi harakati haqida biladiganlarni Avstraliya istixborot tashkilotiga xabar berganligi ilgari surilmoqda. Avstraliya Kanal 9 kanalida bergan xabarlarga asoslanganda Xitoy jasusi Wang Lechin Avstraliya istixborot tashkilotini muhim axborot bilan ta'minlab, o'zining bevosita jasuslik faoliyatlariga qatnashganligini, hukumatga qarshi partiyaga yordam qilish jinoyati bilan qo'lga olingan 5 nafar Hong Konglik kitobchidan birini qochirganlarning orasida bor ekanligini bildirib, siyosiy panohlik talab qilganligini tarqatgan. Xitoy hukumatining Hong Kong markazidagi mablag' solish shirkatining bir partiyasi ekanligini va Xitoy hukumatining Hong Kong siyosatiga, universitetlarga so'qinib kirish va hukumatga qarshi kuchlarga hujum o'rlashtirish qatorliq harakatlarni olib borganligini, Tayvanda 2018 yildagi shahar boshlig'i saylamiga aralashganligini va keyingi yil elib berilgan prezidentlik saylamini buzish planining borligini bildirib, Janubiy Koreya pasport ishlatganligini oshkorlagan. Xitoy qaytarilsa qo'lga olinganligini yoki o'ldirilganligini aytgan Wang Lechin Avstraliya tashkiloti bilan olib borgan uchrashuvlarda Avstraliya hukumatidan alohida qo'g'dashni talab qilgan. Qibrosning Nikosiya shahrida yangi selinayotgan san'at muzeyi ko'plagan turk ellarining rassomlarini ko'rgazma ochishga taklif qilgan bo'lib, bu ko'rgazmaga Ahmad Ahad va Hashim Qurbonlar qatnashgan. 15 kun suratsiz jarayonida Ahmad Ahad Uyg'ur temasida Qashqar ko'chalariga atab 6 parcha rasm chizgan. Shundaqla o'zining Sovet davridagi grafik asarlarining yakka ko'rgazmasini ochib, cho'ng muvaffaqiyatga erishgan. Rasm ko'rgazmasida Nikosiya ekonomika va energiya ministrining qo'lidan kumush oshquch ilishga muyassar bo'lgan. Bu oshquch tarixda Osmonlilarning Nikosiyani 1571-yili beqindirganda olgan oshquchining simvoli. Uyg'urlar bu mukofotga birinchilik bilan ega bo'ldi. Ahmadjon Ahad Qozog'istonlik rassom bo'lib, davlatga amgak singdirgan san'at arbobidir. U hozir Uyg'ur ko'chalari temasida rasm chizmoqda. 2011 va 2015 yillari ona vatanning Qashqar va Turpan shaharlariga safar qilib, nurg'un surat va foto tushirgan. 2008 yili Urumchi shahrida o'zining yakka ko'rgazmasini o'tkazgan. Uning ko'rgazmalari Amerika, Italiya, Turkiya va Rossiyada o'tkazilgan bo'lib, mush oyning 13 va 17 kunlari orasida yana bir ko'rgazmasi Brusselda ochilgan. İran soqchi qismlari din va siyosat bilim boshlig'i Ali Riza Adiyani Irondagi namoyishlarga qarata Saudiya Arabistonini ayblab, Irondagi benzin bahosining o'rilishiga qarshi yuz bergan namoyishlarni Saudiya Arabistonining qo'llayotganligini ilgari surdi. Ali Riza Adiyani nazoratga olingan kishilarni so'roq qilish jarayonida ba'zilarining Saudiya Arabiston bilan Xalq mujohidlar tashkiloti va Shoh nashriyat qatorliqlar bilan munosabati borligi o'tirg'i chiqqan. Namoyishlarda oldin qatordagilardan 182 kishi qutratquchilarning yo'l yo'riq ostida ekanligi bildirilgan. Shundaqla namoyishchilar bilan soqchilar o'tirsida yuz bergan to'qinishlarga bexatarlik urushi deb baho berganligi, Eronning dushmanlarining maqsadi Eronni Suriya yoki Iroqqa aylantirib qo'yish ekanligini ta'kidlagan. Amerika embargolarining ta'sirida iqtisodiy jihatdan qiyin kunlarni boshdan kechirayotgan Eron xalqi 15 noyabr juma kuni benzin bahosining 3 hassa oshirilganligi e'lon qilingandan keyin Eronning nurg'unlagan shaharlarida namoyish boshlagan. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.